100 dollarga original bu sho'rpa yo'rtalarini deylik yoki bo'lmasa 4 ta Xitoy sho'rpa yo'rtalarini. Kommentariyada fikrlarni qoldirasizlar, qani ketdi. Bitta-bitta ochib ko'rsatishga harakat qilaman. Bu sho'rpa yo'rtimizda 100 dollar turadi, mana shu sho'rpa naborimizda. Komplektida 2 ta akkumulyator bor, 12 voltda, 2 amperli, mana ko'rishimiz mumkin original Bosch brendining sho'rpa yo'rti. Sho'rpa yo'rtimizda zborkasi Malayziyada bo'lgan, mana ko'rishimiz mumkin QR kodlari bilan birga. Xo'sh, 2 ta oborotda ishlaydi. Birinchi oborot, ikkinchi oborot. Bunisi test. Trishotkalarga e'tibor beramiz. Qaranglar qanaqa. Voy ey, qo'li daddalasini chiqazib yubordi-yu bu. Bunisi sekinroq mana. Bu sekin oborot, bunisi tez oborot. Ikkita akkumulyator tez zaryad qiladigan bistra zaryadkasi bilan birga mana shu testimiz 100 dollar chiqadi. Endi hammaga qiziq bo'layotgan bo'lsa kerak, 4 ta sho'rpa yo'rt qanaqa bo'lar ekan deyishingiz mumkin. Mana mana shu sho'rpa yurtimizda donasi, mana shu nabori 25 dollar turadi. Komplektida 2 ta 48 voltdan batareykasi turibdi. Bu 48 volt emas. O'zi ichida realniysi 18 volt bo'ladi. Mana ko'rishimiz mumkin. 5 amper emas, 1.5 maksimum 2 amper bo'lishi mumkin. Xullas, sho'rpa yurtimizni bitta silab bilan ishlatamiz. Qani ketdi. Sho'rpa yurtimizda 2 ta oborot bor. Ma'lumki tezi. Voy, trishotkasi ham dahshat ekan. I perforator funksiyasi ham bor. Mana qaranglar. Yomon emasa, tepasida urvini ikkita nasadkasi ham joylashtirilgan. 48 voltdan turibdi ikkita akkumulyator. Bu degani 48 volt degani emas, 18. Bitta naborimiz 25, ikkinchi naborimiz ham xuddi shunaqa 25. Uchinchisi ham 25, to'rtinchisi ham 25. Mana. 4 ta sho'rpa yo'rt olgan bo'larmi deylar yoki bo'lmasa, original Bosch brenddan sho'rpa yo'rt olgan bo'larmi deylar 12 voltli. Fikringlarni kommentariyada qoldiringlar. E'tiborli uchun kattakon rahmat. Sog' bo'linglar.